qadimda har bir yurt yoki o'lkaning tarixi bo'lganidek, vatanimizning o'ziga xos shonli tarixi va undagi har bir viloyatning ortda qolgan buyuk o'tmishi mavjud. Tarixchi Bahrom Irzayevning Xorazm viloyati xotira kitobi deb nomlangan asarida tariximizning o'ta murakkab va ziddiyatli bo'lgan mustamlaka davri hamda mustabid sovet hokimiyati hukmronligi sharoitida Xorazm vohasidan yetishib chiqqan taraqqiyparvar ziyolilarning istiqlol uchun qahramonona kurashi va qatag'on etilishi bilan bog'liq ilmiy axborot va malakalar, hujjat va xotiralar o'rin olgan. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvi orqali Xorazm viloyati xotira kitobini taqdim etamiz. Bu kitob Xorazm viloyati xotira kitobi deyilgani bilan endi Xorazm viloyatini tarixidan, umuman Xorazm tarixidan hikoya qiladi va asosan o'sha Xorazm xonligining chor mustamlakachiligi zulmi davridagi faoliyati, asosiy nuqta esa yosh xivaliklar harakati, yosh xivaliklarning erishgan yutuqlari yoki uchragan qiyinchiliklari va umuman shu harakatning vakillarining qatag'on etilishi bilan tugaydi. Umumiy ma'noda Xorazm o'sha qatag'onni tarixi haqida hikoya qiladi desak ham to'g'ri bo'ladi. Kitob uchta qismdan iborat qilib tuzdim. Ya'ni birinchisi o'sha Xorazm tarixiga bir nazar. Bu so'zning ma'nosi ham, bu gapning ma'nosi ham shundaki, kitobda birinchi marta Jumaniyoz Hoji Boboniyozovning Xorazm tarixi haqidagi risolasini nomi aslida shunaqa. Ya'ni o'sha nomdan oldim bu va bu kirish qismida o'sha Muhammad Rahimxon Feruz davridagi iqtisodiy siyosiy tanazzul va madaniy o'sha yuksalish, san'at sohasidagi yuksalish. Chunki biz bilamiz, Feruz davrida bir kerak bo'lsa 100 ga yaqin bir madaniyatning turli sohasida tarjimonlik, juda ko'plab asarlar, juda ko'plab qurilishlar amalga oshirgan shu mustamlaka bo'lishiga qaramay. Ya'ni ular davlatchilikni yo'qotib qo'ymaslik uchun endi bir madaniy bir inqilobni amalga oshirish orqali, garchi uni siyosiy yo'llari to'silgan bo'lsa ham, tashqi siyosatiga bir harbiy taraqqiyotiga bir nuqta qo'yilgan bo'lsa ham, bu tomonni rivojlantirgan edi. Shu uchun demak bir nazar soldik va Xorazm xalq sho'ro jumhuriyati 4 yillik davrda Xorazmda o'sha yosh xivaliklar nimalarni amalga oshira oldi, nimalarni amalga oshira olmadi, qanday qiyinchiliklarga duch keldi va Xorazm xalq sho'ro jumhuriyatining tugatilishi O'zbekistonning milliy chegaralanishi orqali tashkil etilishida Xorazmning viloyatga aylanib qolishi mana shu jarayonlarga bir qarab chiqilgan. Xususan ushbu xotira kitobida Xorazm viloyatiga bag'ishlaganlar, ya'ni Xorazm viloyatidan bo'lgan mashhur o'sha ajdodlarimizni hayoti, faoliyatini va uni shu qatag'on qilinishi, uning sabablarini juda ham bir qiziqarli tarzda mana shu kitobda aks ettirib berganlar. Misol uchun eng ya'ni e'tiborli jihati ushbu kitobda o'sha arxiv hujjatlariga tayanib, boshqa manbalarga tayanib yangidan yangi ma'lumotlarni taqdim qilganlar va bunday o'sha tarixiy shaxslar orasida bu hal hammasi shu degani emas, albatta buni muallif keltirib o'tganlar va shu bilan birga eng mashhurlarini bu yerda ko'rsatib o'tganlar. Misol uchun Jumaniyoz Boboniyozov, Nazir Sholikorov, Sulton Qori Jumaniyozov, Behjon Rahmon, misol eng mashhur Xudoybergan Devonovlar misol uchun ularning hayoti, o'sha qanday oilada voyaga yetdi. Endi biz ayni mana shu 19-chi asr oxirlari, 20-chi asr boshlari, undan keyin o'sha 20-asrning 20-30 yillardagi jarayonlarni haqiqatda eng murakkab davrlar desak to'g'ri bo'ladi. Murakkabligi shundaki, o'sha mustamlaka davrida aytaylik Xorazmda Xiva xonligi mavjud bo'lsa ham, lekin qaysidir ma'noda bir yarim mustamlakaga aylanib qolganligini juda yaxshi bilamiz.
shunday bo'lsa ham o'sha davrda o'sha Xorazmni, ya'ni Qiva xonligi hududida yangi o'sha taraqqiyot yutuqlarining kirib kelishi uchun jonbozlik ko'rsatgan Islom Xo'ja kabi xalq fidoilari bo'lgan va shu bilan birga boshqa o'sha qahramonlar aytaylik o'sha Xorazmni taraqqiyoti uchun turli sohalarda rivojlanishi uchun o'zining hissasini qo'shgan ajdodlarimiz yetishib chiqqan. Xorazm zaminidan yetishib chiqqan taraqqiyparvar insonlar va ularning shogirdlari. Bular kimlar edi? Bu yerda biz albatta hammasini ol olganimiz yo'q. O'sha boshida so'zim boshida aytib o'tgan Jumaniyoz Hoji Boboniyoz o'g'lidan boshladik. Keyin o'sha Xorazm Sho'ro Jumhuriyatining markaziy ijro qo'mi raisi, Xorazm kompartiya raisi bo'lgan eng yuqori lavozimlarda ishlagan Sulton Qori Jumaniyozov haqida Nazir Sholikorov haqida va shuna qilib umuman Xorazmdagi bir guruh shunday taraqqiyparvar bularni ichida Bekjon Rahmon bor. Eng muhimilardan yana bittasi Feruz saroyida tarbiya topib, keyinchalik o'sha bir necha tilni mukammal o'rganib Jumaniyoz Allaqulov. Bu xonning tashqi aloqalar bo'yicha nimasi va Xorazm Xalq Sho'ro Jumhuriyatida bir muddat tashqi ishlar noziri. Tashqi ishlar ministri deb aytishimiz mumkin. Shu insonlar haqida keyin Davlat Rizayev, Karim Baltayev kabi o'sha Xorazmdan yetishib chiqqan boshqa bir mashhur insonlar, Vais Rahimiy, hammamizga ma'lum bo'lgan o'sha Xudoybergan Devonov o'zbek kinosining bir otalaridan biri deyishimiz mumkin. O'sha mashhur hofizlarda aytishimiz mumkin Safo Mug'anniy haqida yozilgan, Komiljon Devoniy haqida yozilgan o'sha xonning devoni ayni paytda yirik shoir va bundan tashqari keyingi qismida birinchi marta bir narsani berdim. Hammamiz ko'p eshitganmiz. Islom Xo'jani islohotlari, Islom Xo'ja haqida mana film ham olindi. Lekin shu vaqtgacha biz o'quvchilarimizga Islom Xo'janing islohot dasturini hech kim tabdil qilib shu o'quvchiga taqdim qilmagan edi. Dastur o'zi nimadan iborat edi? O'sha 1910-yilda Asfandiyorxon tomonidan tasdiqlanib, Xorazmda katta islohot dasturi 10 banddan iborat. Shu islohot dasturini to'liq Xorazm arxividan olingan holatini tabdil qilib o'quvchiga taqdim etilgan. Keyin esa o'sha boya aytganim Jumaniyoz Hoji Boboniyozovning Xorazm tarixi haqida memuar asari risolasini aytgandim. Bu yerda biz hech qachon masalan tarixchilar ko'p e'tibor bermagan shunday nuqtalar bor-da. Shu uchun to'liq buni oldim. Bu Markaziy davlat arxivida saqlanadi. Endi shundayki, oradan qariyb 100 yilga yaqin vaqt o'tishi natijasida bu juda ham bir abgor holatga kelib qolgan. Masalan, ba'zi betlarni o'qish uchun to'g'risini aytish kerak, bir haftalab vaqt ketadi. Nuqtalar o'chib ketgan, yo'q bo'lib ketgan, demak, juda og'ir, nihoyatda qiyin bo'lishiga qaramay, shu narsani ham biz kitobga kiritdik, chunki ertaga yana bir necha yildan keyin agar qolib ketadigan bo'lsa, bu foydalanib umuman o'qimay qolish mumkin. 1917-yildan keyin, ayniqsa shu Xiva xonligi tugatilgan 1920-yildan keyin Xorazmdagi jarayonlarda mana shunday ziyoli shaxslar endi bu bolsheviklarning maqsadlarini busbutun bilmagan holda ularning maqsadlarini to'g'ri deb hisoblab, misol uchun shu jarayonga kirishgan. Shu jarayonga kirishib o'zlarining o'sha to'g'ri maqsadlarini jamiyatga qo'llashga harakat qilgan. Biz bularni bolsheviklarga xizmat qilgan o'sha inqilobning haligilari xizmatchilari deganga o'xshash tushunchalar bilan qarasak noto'g'ri bo'ladi, chunki mana shu qatag'onlar ham ko'rsatdi buni. Chunki ular mohiyatini tushunib yetgandan keyin o'sha 20-asrning 20-30 yillaridagi jarayonlarda, ayniqsa shu 30 yillarning oxirlarida ro'y bergan qatag'onlarda juda ko'plab o'sha sovet hukumatida xizmat qilib, uning xizmatiga o'tib, faoliyatini o'sha
shu tuzum bilan bog'lashga harakat qilganlar keyin qatag'onga uchradi. Chunki ular bu mustabid Sovet davrining maqsadlarini tushunib yeta boshladi. Ular xalqni bir qandaydir taraqqiyotga, Xiva xonligini misol uchun tugatishda ular bu Xorazmda ham ozodlik bo'ladi, erkinlik bo'ladi, demokratiya bo'ladi deb haligi ziyolilarni ishontirganda. Shu nuqtai nazarlar mana shu kitobda juda chiroyli, o'rinli haligi hujjatlar asosida, keyin tarixiy shaxslarning hayoti misolida ochib berilganda. Buni ko'plab o'sha qatag'on qilinganlar aksil inqilobchi degan bir ayb bilan ayblangan. Ha, ular aksil inqilobchi deyishdan oldim, bular o'sha Sovet davlatini o'sha o'zini haligi oyoqqa turib olishi uchun xizmat qilgan misol Xorazmda. O'sha Xorazmda o'sha haligi xonlikning tugatilishini istab hokimiyatga shu deylik demokratik g'oyalarning kirishini, ayniqsa mana bolsheviklarning haligi g'oyalarining kirib borishini xohlagan ular. Va bu ishlari mana oxir oqibat o'sha oxirgi qatag'ongacha bo'lgan shoshili NKVD boshqa nimalar olib ketgungacha bo'lgan vaqtgacha bular xizmatda bo'lgan shu sovetlarda bir qaysidir bergan vazifalarda ishlagan. Mana shu kitobni o'qib biz shu xotira kitobida, shu Xorazm viloyatiga bag'ishlangan xotira kitobida shu Bahrom aka Irzayevning o'sha tarixiy shaxslar bo'yicha bergan ma'lumotlaridan mana shunaqangi bir qiziqarli faktlarni ko'rishimiz mumkin. Kitob Xorazmning tarixida yuz bergan voqealarga asoslanadi. Xivaning so'nggi xonlaridan Muhammad Rahimxon Soniy hukmronligi davrida ikki jihat alohida ajralib turadi. Bir tomondan o'lka Rossiya imperiyasining yarim mustamlakasiga aylandi. Mamlakat milliy, siyosiy, iqtisodiy zulm girdobida qoldi. Soliqlarning muttasil ortib borishi oqibatida aholining qashshoqlashuvi tezlashdi. Shuningdek, tabiat injiqliklari kabi boshqa omillar ham mamlakat iqtisodiyotini tanazzul sari yetaklab borar edi. Oqibatda shartnomaga ziddiyligiga qaramay 1876-1877, 1908-1909 yillarda Xiva xonligini tugatish masalasi imperiya doirasida ochiqchasiga ko'tarilgan. Ikkinchi tomondan rivojlangan Yevropa madaniyati yutuqlari bilan tanishish, xalqaro aloqalarning kengayishi natijasida vohada yangi bir to'lqin, yangi bir madaniy ko'tarilish ko'ziga tashlandi. Shoh va shoir Muhammad Rahimxon Feruz tomonidan ko'plab maktab va madrasalar, saroy hamda imoratlar qurildi. Uning rag'bati bilan Xivada matbaatchilik yo'lga qo'yildi. Adabiyot va san'at gulladi. Kitobxonlik avj oldirildi. Bu davrda Xivada Komil Xorazmiy, Muhammad Rasul Mirzo, Muhammad Yusuf Bayoniy, Mutrib Xona Xarobiy, Muhammad Yusuf Chokar, Safo Mug'anniy, Avas O'tar, Abdurazzoq Faqiriy, Komiljon Devoniy, Muhammad Rahim Rog'ib kabi ko'plab shoirlar ijod qildi. 80 dan ortiq kishi tarjimonlik bilan shug'ullanib, 120 dan ortiq asarlar tarjima qilingan. Bilamiz, Xorazm hududidan ikkita inson Germaniyada tahsil olgan. Shu paytgacha ko'pchilik bitta insonga e'tibor berishadi. Bu o'sha qiz Maryam Sultonmurodova. Maryam Sultonmurodovaga yana bir inson topildi. Bu Olimjon Qodiriy degan gurlanlik yigit ham Germaniyada o'qigan ekan, agronomiya sohasida oliy ma'lumot olib qaytgan ekan. Va shu inson haqida hikoya qilamiz. Uning O'zbekistonda kelgandan keyingi faoliyati, uning ilmiy faoliyati, Samarqand, Farg'onadagi o'sha bank sohasidagi, qishloq xo'jaligi sohasidagi, keyinchalik Samarqandda qishloq xo'jalik institutida dars berib, o'sha darslari olim bo'lib shakllanganligini kitobda maqolada yozilgan. Yana bitta narsa bu yerda o'sha Maryam Sultonmurodovani ijodidan bir
misol keltirdim. Sababi Maryam Sultonmurodovani biz o'sha shifokorlik yo'nalishida tahsil olib kelgan bo'lsa, bu yerda jurnalist sifatida faoliyat ko'rsatganini bilamiz va o'sha Gyote haqida o'zbek o'quvchilariga bergan maqolasini kiritdik. Uni qanchalik qalamini o'tkirligi, qanchalik Yevropa ilm-fani adabiyotidan xabardor ekanligini shu maqolani, bitta maqolani o'zi ham Maryam Sultonmurodovani kim ekanligini ko'rsatadi. Endi kitobda yana bir maqola bilan yakunlab bunda bir o'sha farg'onalik mutarjim deyiladi, ya'ni chor agenti josusining Buxoro va Xorazmga safari. Bu 1912-yilda 11-12-yillarda amalga oshirilgan va bizda o'sha xonlikdagi, amirlikdagi haqiqiy ahvol, xalqning hayoti, ijtimoiy fikrlar, ijtimoiy munosabatlar haqida josusning ko'zi bilan qaragan narsa bu juda qiziq. Shuning uchun bu maqolani ham kiritdik. Bu kitobda nafaqat o'sha misol qatag'onga uchraganlar, bular o'sha sovet davrida haligi jamiyatga shu ziyoli bir shaxs sifatida yetishib chiqqanlar emas, faqat o'sha imperiya ta'siri ostidagi o'sha Xiva xonligi hududida faoliyat olib borgan o'sha ziyolilar. Buni yosh xivaliklar harakati sifatida misol 1910-yil shakllangan tarixiy kitoblarda aytiladi, tarix kitoblarida. Endi shu bilan birga bu aynan bir yilda shakllanib qolmagan, albatta undan oldin ham bu shunaqangi g'oyalarni ko'tarib haligi birlashish uchun va tuzilgan bu yosh xivalar. Keyin o'sha Xivadagi bir mana shu jadidchilik harakatining vakillar sifatida faoliyat ko'rsatib, mana xonlik tugagandan keyin ular bolsheviklarning o'sha hiylalari ta'siri ostida ularni xizmatiga o'tib faoliyatini boshladi. 1924-yil o'sha chegaralanish natijasida O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi tuzilib, ular mana shu davlatning ya'ni shu O'zbekistonning tasarrufiga kirib, o'ziga xos bir chegaralar shakllantirildi. Xiva xonligi tugul o'sha Xiva xonligi o'rniga shakllangan Xorazm Xalq Respublikasi, keyin Xorazm Xalq Sovet Respublikalari tugatilib, lekin shunda ham bu o'sha milliylik, o'zbeklik misol uchun birlashtirib turuvchi birlik bo'lgani uchun O'zbekiston ostida shular yashadi, faoliyat olib bordi, qo'llab-quvvatladi bu ishlarni. Ammo ular o'sha aksilin inqilobchi degan aybni yoki millatchilik qandaydir bir misol uchun ayblarni qo'yib o'sha buyuk ajdodlarimizni qatag'on qildi. XX-asr boshlarida Turkiston o'lkasida bo'lgani kabi Xiva xonligida ham taraqqiyparvarlik g'oyalari tarqala boshladi. Xotiralarda eslanishicha, Xiva jadidlarining aksar qismi o'ziga to'q, davlatmand oilalarning farzandlari bo'lib, ularning umumiy soni 40 dan ortiq edi. Ular haftaning har payshanba kechasi goh Qalandarxona, goh Qorako'z masjidida, ko'pincha Husayinbek Matmurodov devonbegi o'g'lining uyida yig'ilishlar o'tkazib, qo'shiqlar aytishgan, sherxonlik qilishgan, erk, adolat, madaniyat va islohotlarga doir suhbatlar olib borishgan. Xonlikda ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy islohotlar o'tkazish haqida muhokamalar qilishgan. Birinchi jahon urushigacha yosh xivaliklarning yagona markazi va dasturiy hujjatlari bo'lmagan. Ular siyosiy islohotlarsiz biror maqsadga erishish imkonsizligini anglab yetishgach, siyosiy partiya sifatida faoliyat yuritishga intila boshlashdi. Kitobning manbasi aksar manbamiz, demak, O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmati arxividan olingan. Shu uchun ko'pchilik inson haqida, masalan, Qurbon Beregin, Rahmat Majidiy haqida yoki o'sha Sultonmurodova, Maryam Sultonmurodovalar haqida xalqimiz ma'lum bir Xudoybergan Devonov haqida ma'lum bir axborotlarga ega bo'lgan bo'lsa, bu yerda shunday insonlar borki, o'sha Voiz Rahimiyga o'xshagan davlat
Rizayevga o'xshagan, Karim Baltayevga o'xshagan shu paytgacha o'sha arxivdan chiqmagan yoki bo'lmasa faoliyati o'rganilmagan insonlar bor. Shuning uchun bular haqidagi keyin suratlar bu ancha kitobni o'sha qiymatini belgilaydi deb hisoblayman. Ikkinchisi aytganim o'sha qo'lyozma asarlar. Shu paytgacha demak ma'lum bo'lgan, lekin taqdim etilmagan narsalar taqdim etilgan va endi kimga mo'ljallangan degan savol asosan bu yerda faqat Xorazm xalqi uchun emas, bu yerda faqat o'sha Xorazm tarixi bilan qiziqqan insonlar uchun emas, kitob shunday o'rtacha maktab, o'rta maktab o'quvchilaridan boshlab, demak, har qanday yoshi katta odamlar ham bemalol o'qiy oladi va endi kitob tilini shunday qildikki, tushunarliroq bo'lsin. Faqat akademizm o'sha ko'p iqtiboslar keltirib murakkablashtirmasdan shu tilini hamma uchun ravonroq bo'lsin. Demak, ilmiy ommabop asar sifatida taqdim qildikki, shu auditoriyasi kengroq bo'lsin. O'zbekning bir tarixi bilan qiziqqan, hech bir har doimimiz ham suhbatlashganimizda, demak, o'sha jadidlar haqida gapirganimizda ma'lum bir masalalarda qiziqish bildiramiz. Shuning uchun aynan o'sha jadidlarning yirik bir tarmog'i, yosh xivaliklar faoliyat haqidagi bilimingizni faqat oshirishga xizmat qiladi. Endi biz o'ylaymizki, bunday nafaqat Xorazmda, respublikamizning boshqa hududlarida ham shunday buyuk ziyolilar, ma'rifatparvarlar, ularning maqsadi o'sha hali kuch bilan, qurol bilan bo'lmasa, ilm ma'rifat bilan ertaga biz albatta haligi bir ozod bir xalq, davlat sifatida davlatga erishishimizni anglab yetishgan. Mana shu mustaqillik yillarida bo'lganda bunday haligi zabardast kishilar yana qanchadan qancha bir haligi sohalarning taraqqiyotiga sababchi bo'lishi mumkin edi. Ammo shu qatag'onchilik ko'plab buyuk ajdodlarimizni qatag'on qildi, ularni asosan haligi o'lim jazosiga hukm qilib shu jamiyatimizga o'zlarining sovet g'oyasini, kommunizmni o'rnatish uchun shu unga haligi daxl qiladigan g'oyalarni va bu g'oyalarning haligi mutafakkirlarini olib tashladi. Mana shunday g'oyalar, mana shunday fikrlar mana shu xotira kitobida juda ham qiziqarli tarzda, ya'ni tarixiy shaxslarning hayotlari misolida aks etib berilgan. O'zi tarix bu insonlar tarixini o'rganamiz, insoniyat tarixini. Mana shu tarixiy shaxslar asosida tarix yoritib berilsa, ochib berilsa, bu haqiqatdan ham haligi ishonarli va aniq tarix bo'ladi. Kitobda asosan yosh xivaliklar harakati, ularning erk va ozodlikka intilishi yo'lidagi sa'y harakatlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu kitob muallifi material yig'ilish paytida Xorazm arxivlari, jadidlarning uylarini birma-bir kezganini va bitta ma'lumotni qo'lga kiritish uchun hatto haftalab vaqt ketganini aytdi. Bundan ham bilib olish mumkinki, kitob to'liq holda aniq ma'lumotlarga asoslangan. Yana bundan tashqari qatag'on siyosati Xorazm zaminida qanday ketdi? Qanday omillar buni o'tkirlashtirdi? Masalan, Farg'onadan yoki bo'lmasa Buxoro hududlariga qaraganda Xorazm bilamiz, cho'lning ichida joylashgan, oson emas bir joydan tashqaridan yordam kelishi ham yoki bo'lmasa dehqonchilik bilan shug'ullanadigan xalqning qo'liga qurol olib o'zini, demak, aholisi juda kam, tabiatga nihoyatda tobe. Shu uchun bir nechta bu yerda voqealiklar bor, ya'ni turkman o'sha oqsoqollari bilan yoki bo'lmasa Junaydxon bilan Xorazm oqsoqollarining bir-biriga yozgan yozishmalari, ya'ni o'sha
otliq bo'lgan, juda tez harakat qila oladigan va kerak bo'lsa dushman kelganda tezroq qochib qutulishga imkoniyati bo'lgan turkmanlarning Xorazmda o'sha istiqlol uchun kurashdagi o'rnini bir xolisroq baholashga harakat qildik. Junaydxonni ko'pincha tariximizda qattiq bir tanqid qilishadi. Masalan, o'sha Asfandiyorxonni o'ldirilishida yoki bo'lmasa uning tog'osi o'sha Xorazm taraqqiyparvarlarining yetakchilaridan biri bo'lgan o'sha Islomxo'jani farzandining o'ldirilishida ayblashadi boshqa insonlarda. Lekin haqiqat ham shu ediki, Xorazm demak turkmanlarning bir madadidan ozodlik uchun kurashda bir foydalanishni istardi. Chunki musulmon xalq ularning ham yuragi achigan, chunki ular yoshligida Xorazm madrasalarida o'qigan, ularni turkman oqsoqollari shu narsalarga ham e'tibor berdik va o'ylaymanki, kitob nimaga o'quvchilariga yoqdi. Masalan, ko'p nima, masalan, tanqidiy ko'p birorta xabar eshitmadik kitob nashr qilgandan keyin. Faqat endi kitobni qancha vaqt ketdi degan savolingizga taxminan bir 4 yil 5 yil davomida. Muammo shundaki, birinchidan Xorazm uzoq. Ikkinchidan, masalan, muallif odamning begona joyga borib yashab o'sha yerda masalan izlab avlodlarini topish masalasi juda qiyin kechishi aniq. Shu uchun haftalab ba'zida borganimizda bu yerda ham mualliflik qilib nima qo'yganimiz Yulduz opa Rahmonova juda katta yordam berdi. Birinchidan uning nashr bo'lishida, ikkinchidan o'sha avlodlarini topib, jumladan o'sha Polvon Niyoz Hoji Yusufovning yoki bo'lmasa Komil Devoniyning avlodlarini uyiga borib topib nima qilib suhbatlashishimizga, hammasiga Beregin'ning avlodlari Maqsud akalar bilan uchrashtirib, shu tanishtirib, Nazir Sholikovning avlodlari bilan yoki Islomxo'jani avlodlari bilan uchrashib, ba'zi bir hujjatlarni bir tekshirib olgan paytlarimizda bu insonlar yordam berdi. Lekin afsuski, aksar ko'pchiligining avlodlari bugun kungacha yo demak biz topolmadik yoki bo'lmasa biz nima hali yetib borolmadik. Boisi bu juda ko'pchilik omillar bilan bog'liq. Bu kitobda misol butun o'sha Xorazm tarixini o'rganishda, mana shu yurtimizda olib borilgan sovetlarning qatag'onchilik siyosatining mohiyatini tushunishda va shu buyuk shu ajdodlarimizning mana shu davrlarda shu xalqimizning ziyosini, ilm-fanini, ta'lim-tarbiyasini rivojlanishi uchun qilgan mehnatlarini aynan mana shu kitobda o'rganishimiz, ko'rishimiz, anglashimiz mumkin bo'ladi. Bu bunday ma'lumotlarni biz yoshlarimizga, yosh o'quvchilardan tortib o'sha talabalarga ham ongiga singdirishimiz kerakki, mana shunday murakkab davrlarda ajdodlarimiz haligi shunchaki tashlab qo'ymagan. Ha, bu mustamlaka ekanmiz, bizni bosqinchilar bosib olibdi demagan, o'sha o'zining bilimini, salohiyatini xalq uchun haligi mehnatini davom ettiravergan va natijada mana shunday bir buyuk shaxslar qaysidir sohalarning taraqqiyotiga o'zlarining buni bularni ichida misol o'sha madaniyat xodimlari ham bor, ilm fan fitoylari bor. Misol uchun o'sha haligi diniy ilmlarni madrasalarda o'rganib keyin xalqimizga bir katta bir haligi ta'lim tarbiyasiga hissa qo'shgan zabardast vakillar bor. Mana shunday buyuk ajdodlarimizning hayotiga bag'ishlangan bunday kitoblar yanada ko'paysa, bugungi o'sha bugungi O'zbekistonning rivojlanishiga va tariximiz to'g'risida to'g'ri haligi xolisona tafakkurlarning shakllanishiga katta yordam bo'ladi. Bu kitob haqiqatdan xalqimizga juda ham manzur bo'lgan kitob deb o'ylayman va buni yana chop etib ko'paytirib
shu uzoq hududlargacha yetib borsa, kutubxonalarga yetib borsa, xalqimiz o'sha ajdodlarimiz hayoti haqida aniqroq, to'liqroq ma'lumotga ega bo'ladi deb o'ylayman. Olis va yaqin tariximizni o'rganar ekanmiz. Jonajon vatanimiz, jafokash xalqimiz boshdan kechirgan voqea hodisalarini kuzatib, mustaqillikning naqadar ulug' ne'mat ekanini, istiqlol xalqimizga o'zligini anglash, jahonda buyuk millat sifatida o'zini namoyon etish imkonini berganini, Xorazm viloyati xotira kitobi orqali yanada teranroq anglab yetamiz.